Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol Kanada. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Chelsea 7 yillik qora an'anasiga nuqta qo'ydi. APLning 31 turdan o'rin olgan Chelsea Manchester United bahsida aristokratlar comeback evaziga g'alaba qozondi. Mazkur natija orqali klub o'zining qora an'anasiga ham chek qo'ydi. Londonliklar so'nggi marta Manchester Unitedni Premier Liga doirasida 2017 yili mag'lub qila olgandi. O'sha uchrashuvdagi yagona golni Alvaro Morata urgan. Shundan beri qizil vizlar 5 marta g'alaba qozonib, 7 bor durang o'ynab kelayotgandi. Shu tariqa Chelsea 7 yil davom etib kelayotgan bunday seriyaga nuqta qo'ya oldi. Uchrashuv qahramoni esa Cole Palmer o'yinda hat-trick amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Mazkur g'alabadan keyin Pochettino shogirdlari turnir jadvalida 10-o'ringa chiqib oldi. Shu bilan birga keyingi turda 7-chi pog'onagacha ko'tarilib olish imkoniyatiga ega. Ten Hag Manchester Uniteddan iste'foga chiqarilishi mumkin. Xabaringiz bor, Manchester United payshanba oqshomida yana muxlislarni hafsalasini pir qildi. The Independent nashrida Erik ten Hag mavsum oxirida Manchester United bosh murabbiy lavozimidan chetlatilishi mumkinligi haqida maqola chop etildi. Shu bilan birga bu holat 100% emasligi qayd etilgan. Manchester United navbatdagi o'yinni 7 aprel yakshanba kuni o'tkazadi. Erik ten Hag jamoasining raqibi Liverpool bo'ladi. Hozirda United Premier Liga turnir jadvalida 6 o'rinda bormoqda. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Barcelona yulduz futbolchini sotib olmoqchi. Napoli yarim himoyachisi Xivicha Kvaraskela Barcelona'ning transferlar ro'yxatida qolmoqda. Diario AS jurnalistlari xabariga ko'ra, ko'k anoraliklar neapoliklar bilan gruziyalikning ehtimoliy transferi bo'yicha muzokara olib borishmoqda. Barcelona rahbariyati barcha mumkin bo'lgan sovrinlar uchun kurashni davom ettirish uchun jamoani jiddiy ravishda kuchaytirish niyatida. Kvaraskela klubning ustuvor maqsadlaridan biridir. Shu bilan birga Napoli yetakchi hujumkor o'yinchilardan birini sotmoqchi emas. Klub prezidenti Aurelio De Laurentiis Xivichani saqlab qolish va uning atrofida yangi jamoa tuzish niyatida. Liverpool Real yarim himoyachisini 150 million yevro evaziga sotib olishga tayyor. Liverpool Real Madridning yetakchi yarim himoyachilaridan biriga ko'z tikdi. El Debate xabariga ko'ra, ingliz grantining e'tiborida urugvaylik yarim himoyachi Federico Valverde bor. Jurnalistlarning fikricha, Mersisariklar klubi rahbariyati Valverdeni sotib olish uchun 150 million yevro ajratishga tayyor. Biroq Real Federico'ni sotish niyatida emas, urugvaylikning o'zi ham boshqa jamoaga o'tishni istamaydi. Yarim himoyachi Madrid klubida 2018 yildan buyon o'ynab kelmoqda. Uning shartnomasi 2029 yilning o'rtalariga qadar mo'ljallangan. Joriy mavsumda Valverde 42 ta o'yin o'tkazib, 1 ta gol urdi va 8 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Xavi o'ylab ko'radi. Barcelona klubi prezidenti Joan Laporta Xavi Hernandezni jamoa bosh murabbiy sifatida qolishga ishontirish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solmoqda. Jurnalist Fabrizio Romano'ning xabariga ko'ra, ispaniyalik mutaxassis o'ylashga vaqt ajratgan. Manbada aytilishicha, Xavi va Laporta o'rtasidagi munosabatlar hali ham ajoyib. Bu Hernandezga ketish haqidagi fikrini o'zgartirishi va kamida yana bir mavsum qolishga ta'sir qilishi mumkin. Ayni damda Xavi bor e'tiborni Ispaniya chempionati va Chempionlar Ligasidagi bo'lajak o'yinlarga qaratmoqda. Barcelona tez orada Yevrokubokning chorak finalda PSG bilan to'qnash keladi. Neymar faoliyati davomida 1 milliard yevroga yaqin pul ishlab topdi. Al Hilol hujumchisi Neymarning professional faoliyati davomida ishlab topgan puli ma'lum bo'ldi. Braziliyalik futbolchi professional faoliyatini boshlaganidan beri 933 million yevro ishlab oldi. Bu miqdor ish haqqi, homiylik va boshqa barcha daromad manbalarini hisobga oladi. Joriy mavsumda Neymar barcha musobaqalarda 5 ta uchrashuvda qatnashib, 1 ta gol va 3 ta golli uzatmaga mualliflik qildi.
Braziliyalik futbolchi jarohat tufayli mavsumning katta qismini o'tkazib yubordi. Avvalroq Neymar Saudiya Arabistoni klubidan uni Barselonaga qo'yib yuborishni so'ragani haqida xabar berilgan edi. Neymar Kataloniya klubi bilan Chempionlar Ligasi g'olibligini qo'lga kiritgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.